Agar Rossiya uyiga ketayotgan bo'lsangiz, bolalarga nima sovg'a qilishni bilmayotgan bo'lsangiz, hozir mana sovg'anzorni ko'rsataman. Planshetlarimiz bor. Arzon akalar, ichini ochib ko'rsataman. Bittasini qarang. Planshetning ichidan chiqadigan narsalarni bitta-bitta ko'rib olamiz. Chexollari bilan birga ko'rishinglar mumkin. Planshetni o'zi kerak bo'lsa kompyuter qilib ham mana bunaqa ishlatsanglar bo'ladi. Orqasida noshkalari bor, mana bunaqa qo'yib qo'yasizlar. Mana buni ko'ryapsizlarmi? Bemalol kompyuter qilib ishlatsanglar bo'ladi. Ichidan chiqadigan narsalarni qaranglar. Podarkasiga kichkinagina kolonkacha, brilok, zaryadniy устройствоsi, undan tashqari ruchkalargacha bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Ruchkalari, undan tashqari переходниклari. Chiq buyoqqa. Mana переходник ko'rishinglar mumkin. Type-C dan bu yoqqa fleshka qilib beradi. Zaryadniy kabeli, ichida bonusiga naushniklarigacha bor. Nima kerak bo'lsa, hammasi komplektida. Undan tashqari boshqa planshetlarimiz ham bor. Detskiy planshetlar. Mazza qilib bolalarga podarka qiladigan bo'lsanglar, "Dadam Rossiyadan ketdi, onam Rossiyadan ketdi" deb xursand bo'lib, yana qo'shimcha bu planshetni ham ko'rib xursand bo'lishadi. Narx qiziq bo'lsa, narxni yozib ketsangiz, sizga spiskasini, rasmlarini tashlab qo'yamiz.